Bo'yicha testosteronni birinchi o'rinda oldi O'zbekiston deb reelslar qo'yib maqtanyapsizlar, xursand bo'lyapsizlar, lekin shu testosteronni boshqara olmay turgan bila o'chira ovozing. O'sha testosteronni boshqara olmayotgan долбоёб lar kundan kunga ko'payib ketyapti. Angrenda to'rtta долбоёб bitta qizni zo'rlagani yetmaganida, o'zini otasi qizini zo'rladi deb yana xabar kelyapti. Бля, bu пиздец. Сука, o'zini otasi, o'zini qizini ya, родной, бля. Mol, eshak va boshqa hayvonlarga, odamlarga qarab turib, "Нихуя себе" deydigan zamonga keldik. Yo, hayvonlar qilmaydigan narsani odamlar qilyapti. Fahm farosatingga qo'tag'im. Dunyo qayerga qarab ketyapti, bilmayman. Erkak ayol ayolga sig'maydiganki borki, hamma isqirtinglarni qilib chiqishdi. Erkak erkakni itarish norma holati bo'ldi. To'rt kishilar bittasini zo'rlashyapti, otasi o'zini qizini zo'rlayapti, jalab fohishalar chiqib qizlarga motivatsiya beryapti. Qizlar "Siz to'g'ri aytasiz, siz to'g'ri aytasiz" deb fohishalarni поддержка qilishadigan zamon. Yo'q, bilan 200 yil oldin tug'ilmayman men, odamzod нормальный lik payti. Пиздос, блядь.